Jonimga tegdi boku. Yana kamiga onamni ham so'kasiz. Onamga aytib beraman sizni. Yo onangni ham sani borka. Yo uni joningni ham sani. Bor, yiqil, ko'zimga ko'rinma. Qizim, ha, kuyov, tinchlikmi? Assalomu alaykum, onajonim. Jannat onalar oyog'i ostida deyishadi, bir olay. Onajon, bir duo qiling. Baxtimizga doim sog' salomat bo'ling. Gulim, nega turibsiz? Bir osh qiling, onamni to'ydiring. Onajon, men bir qo'y so'yaman siz uchun. Xush kelibsiz. Voy aylanayin, shunday yaxshi kuyovim bor, qara, sen nuqul noliysan. Boshini solaylik, oyijon. Onajon, Labbay. men jumaga ketyapman. Qaytishda qaynotamni ham qabrlarini ziyorat qilib kelaman. Gulim, onamni zeriktirib qo'ymang, xo'pmi? Shunday tilla kuyovim bor, nimasini yomonlaysan? Uy, алкаш. E, onangni sani. Uncha baroq kiyinib dadasi. Ha, bugun chorshanba ekan-ku, ertadan keyin ekan juma. Ketdimi anu kampir? Ha, kuyov, erta kelibsizmi? Assalomu alaykum, onajonim, didoringizga to'ygani keldim. Bas, qo'shni, bas. Uyalmaysizmi? Sizni gulday ayolingizni tug'ib voyaga yetkazgan qaynonayim mo'tabaringizni so'kkani. Onajon, sizni so'kkani tili uzilsin. Onajon, siz borsiz, biz bormiz. Onam meni onam. Onamni yig'latmanglar. Nuridida. Hop. Abu Saxiy bozoridan любой narsani tanlay, sizga olib beraman. Sovchilar borganda ota onangiz karilayotgandi-ku, hamma sharoitini qilib beraman. Xohlagan narsasini olaversin kuyovimiz. Ey nokas! Nima birovni mushtipar qiziga baqirib gapiryapsan? E, ko'rmaysizmi, yaqinda to'yimiz aka, parda olib beramiz deb karillagan ota onasi. Hech narsa olib berolmayapti. Sharoiti ham yo'q, puli ham yo'q bular. Ya o'chir, sharmanda. Ko'ryapsan, oyajon, zamon qanaqalarga qoldi. O'zi necha yilgi zarin pardalarda turibsan. Bu yoqda narxlar ham qimmat emas. Xohlagan turdagi pardalaring bor. Respublikaga оптом narxlarda berishadi bular. Tikuvchilari ham bor, uyingga borib o'zlari tikib berishadi. O'zing ol, erkak. E, kuyov, sizga ham biz olib berganmiz-ku parda bilan mebelni. Onajon, siz ketyapsiz, uyimizdan fayz ketyapti, ishoning. Ana, fayz ketdi, ketdi. Ey, yomonam aktyor ekansiz, ey. Ya onangni ham sani qaytib kelmasin, tushundingmi? Borsin boshqa qizlarnikiga, pishirib qo'yibdim, biznikiga kelib oladi. Kuyov, hamilyon ekansiz, a? Asl basharangizni ko'rdim. Keting, iltimos sizdan, onajon. Tavba, man aktyorman man. Man mana shunday qaynonam kelsa tushlanaman, hamilyon bo'lib qolaman. Charchadim, ona. 3 kundan beri qiynab yubordingiz. Rol o'ynab charchadim, onajon. Osh qilib beraman, yeysiz degandingiz. Ha, umrimni yedingiz-ku.